San kabi qomating rosa Farg'onada bittagina. Oh, havoni qarang. Ha, adasi qatga. Endi xotin, bir ikkita ishlab shuni qilib kelamizda. Bilaman siz ishlaringizni. Tushunmadim. Undan ko'ra menga gap qaytargandan ko'ra kechqurun bir yaxshi bir ovqat qilib qo'ying, men yaxshi ko'rgan. Nima? Yana ovqatmi? Ertalabdan kechgacha ovqat. Osh, mastava, chuchvara, ejonga deb ketdi hammasi. Qilmayman ovqat. Ye, qilmaysiz? Ey, qilmasangiz bir mahallada rais bo'lsam, to'g'rimi? Pul bo'lsa bo. Rais siz qilmasangiz onasini ko'rsin. Menga yaxshi-yaxshi ovqat qilib berayotgan pastayan. Ne bir choyxona bor-da. Tushundingizmi? Sog' bo'ling, salomat bo'ling aylanaylar. Bilganingizni qiling. Ay, yur baqa, qo'yib qo'yib yuboring aka. San aytgansan. Men aytganim yo'q. Hozir ana shunday qilib bitta mamash qo'yaydim, oyog'im ko'tarilmaydi-da. Rais bu chiqadi, gaplashadi o'zi. Ana shunday o'tir, o'zi gaplashadi. Tushundingmi? Chiqdi. Rais bu mana olib keldim semiz deganni. Mana olib keldim bu churbanni. Akam degan. Sen akam demagan, sen semiz degansan. Hey! O'z mana bu-ku. Sen bitta razor tepadi, oyoq ko'tarmaydi просто. Oyoq ko'tarilmaydi-da. Rais bu, ha, u. Bu mashinga bosing, tarbiyalaymiz buni. Manimi? Rais bu mashin yoniqmi? Mijgor bu. Yur oldimga. Vete. Davralarga kirib borsam savlatim ko'rib, salom alik qilishadi o'rnidan turib. Ey qizlar tomon qarasam man jilmayib kulib, semiz ekan deyishadi lablarim burib. Bilmaydi-da ular mani mahoratimni, qo'rqadi-da hamma ko'rsa vajohatimni. Semiz bo'lsam asli lekin juda chaqqonman, kurashlarda birni olib medal taqqanman. Ey, ey, Alabay. Yana bir marta. Belli tamam. Bizani semiz desang, ketdingga tepaman, tushundingmi? Gazini bering. Aka, gazini berayim. Polni bak. Ye. Ey, polni bak bo'ldi. Ye, assalomu alaykum. Ha, o'sha avvalgiday. Har doimgidaymi? Ha. Hamishagiday. Ha, bo'ldi. Jiyan olmishda so'l. Qarang. Ha. Bu so'qoqni Majnun tol somsasi ham qichdi ekan. Voy. Ham unaqa ekan. Ay. Ham qizdir ekan aytib voy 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 voy. Ha o'la, semizlar. Ha o'la. Indamang ushlab olamiz uni. Olamiz, ushlab olamiz. Ey, somsani olib kelsin. Ha yuring. Ha yuring. Labay. Bu samsa qachon pishadi bilmayman, o'shangacha sekin ha. Ya, ya, shu ishingizni shashlikdan keyin qilsangiz zo'r bo'laydi-da. Endi shashlik ham ha, endi baniyat ha, mana voy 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 voy. Ana shuni. Voy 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 voy. Baniyat shpo, baniyat qani char, ana shuni. Bosdik. Samsaga. Oy oy oy, joy qolsin, joy qolsin. Ay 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 ay. Shashlik zo'r bo'ldi lekin bochkada somsaga ham joy bor. Mana aka. Ha, ana. O'tgan safar shu kichkinachaga beruvding, mazza qilmabdi. 5 Lekin litrlikka berib. Somsaga ham mana bu yerda joy bor-da. Qayerda? Bu yerda. Bir shaqi. Bir shaqi. Ketayaqi. Semiz semiz demang meni juda chaqqonman, qornim katta bo'lsa xotinimga yoqaman. Ey, semiz semiz demang meni juda chaqqonman, ey, qornim katta bo'lsa xotinimga yoqaman. Mahallada eng baquvvat kuchlisi o'zim, kerak bo'lsa damkomga ham o'tadi so'zim. Birorta bir to'yu hasham mansiz o'tmaydi. Man tuyona bermaguncha kami bitmaydi. Har payshanba ko'rishamiz jo'ralar bilan. Yeb ichamiz qazi palov dumbala bilan. Ey xotin deydi, ey chaqqonim qachon kelasiz? Bola uxlab qoldi, keling o'zin qilasiz ey. Semiz semiz demang meni, juda chaqqonman. Qornim katta bo'lsa xotinimga yoqaman. Ey semiz semiz demang meni, juda chaqqonman ey. Qornim katta bo'lsa xotinimga yoqaman. Olib kel, qayerda yuribsan eshak? O'la, o'la erkak. Olib kel. Mana mana. Qani, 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 qani choyni olamiz. Choyni. Choyni olinglar. Dava, man qara. Ha, labay. Bor, mana Farruxga o'zimiz normal qo'shiqni aytsa. Xo'p bo'ladi. Devona bo'lganmi? Qara bir nimalar deyapti. Labay rais bu. Bir normal istanay. Xo'p. G'iybat qilmay mazza qilib yeb ichib yashang. Undan ko'ra to'ylar qilib lazgiga tashang. G'iybat qilmay mazza qilib yeb ichib yashang. Undan ko'ra to'ylar qilib lazgiga tashang. Ey ariqmanmi, semizmanmi, kimdan kamim bor? Man o'zimni qomatimdan juda baxtiyor ey. Semiz demang, semiz demang. Man semizligimdan uyalmayman. Bitta aybim, tuflimni o'zim kiyolmayman. Semiz semiz demang meni, juda chaqqonman. Qornim katta bo'lsa xotinimga yoqaman. Semiz semiz demang meni, juda chaqqonman ey. Qornim katta bo'lsa xotinimga, xotinimga, xotinimga yoqaman. O'tir uxlab. Alo. Alo. Ha. Asalim. Ana shu asalim degan gaping meni любой joydan qo'zg'atadi, xotin. Man tiqib qo'ydim, kelasizmi? Bo'l, bola uxladimi? Uxlatdim. Boraman hozir. Menga qarang. Xotin manti qilibdi. Mana oshni o'zi qoqing, qaymi? Biz borib mantini qoqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manti yeymanmish, o'la. Osh kuchini bilmaysanmi? Mana iligi, o'la. Ha, mayli, men ham boray qani, manti zo'r bo'lsa kerak.